Assalomu alaykum. Humoyun Ustoz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Aziz yurtdoshlar, Xudo xohlasa yana navbatdagi hozirgi kunda trendda bo'lib turgan zamonaviy variantdagi temir tokimizni Andijon viloyati Shahrixon tumanidagi bir fayzli xonadonga chiroyli qilib ustanovkasini qilib berdik. Videoni oxirigacha ko'rsalaring, bu o'rnatgan temir tokimiz bo'yicha ma'lumot berib o'tamiz. Juda ham chiroyli holatda chiqdi. Xonadon egalari bizni kanalimizni muntazam ravishda kuzatish yurishib, bizga aloqaga chiqishib, zakaz qilishganda, Xudo xohlasa chiroyli qilib ustanovkasini qilib berdik. Aziz yurtdoshlar, bu uzum so'kchagimiz 100% 1.7lik stinali profil temir mahsulotlarda tayyorlaganmiz. Uzum so'kchagimizni asosiy yuk ko'taradigan qismlari 4x4lik profilga 4x2lik profil qilib, oralarini 1.20 cm danga qilib, qalin qilib, chiroyli qilib bitirganmiz. Xori qismlari, burchak gullari lazerli variantda bo'ldi. 1.8 lazerda o'ydirib chiroyli qilib ishlab berilgan. Stoykalari 8 ga 8lik profildan foydalanganmiz. Uzum so'kchagimizning rangi mokriy asfalt svetda bo'ldi. Aziz yurtdoshlar, har 50 cm ga tepasiga 1.3lik stinali 3.2lik profildan bayt qilib, kelajakda zarur bo'lganda ustini leksan yoki tunika qoplab, xolasa shuni naves qilib yuborishga mo'ljallab, chiroyli qilib bitkazdik, baquvvat qilib. Shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Uzum so'kchagimiz 17 metrga 580 razmerda bo'ldi. 1 kvadrat metri 240 ming so'mdan dastavka ustanovkalari, xizmatlari, materiali hamma yo'q ichida olib kelib o'rnashtirib berdik. Xudo xohlasa xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Uzum so'kchagimizning общий summasi 22 million 500 ming so'mga kelib o'rnadi. Shunaqangi xonadoniga uzum so'kchak, temir naves qildirish niyatida yurgan aka-ukalarimiz bo'lsa, albatta kanalimizga obuna bo'lib, ma'lum bir muddat kuzatsalaring, har xil variantdagi temir toklarni, naveslarini xonadonlarga o'rnatib, o'rnatgan naves uzum toklarimiz bo'yicha chiroyli ma'lumotlarni berib kanalimizga joylab boryapmiz. Albatta kanalimizga obuna bo'lib, ma'lum bir muddat kuzatsalaring, aziz yurtdoshlar, shunaqangi ishlar bo'yicha ozmi ko'pmi tushunchaga ega bo'lib, albatta zakaz qilishlaring mumkin. Xudo xohlasa bemalol O'zbekiston bo'ylab murojaat qilaverasizlar. Xizmatlarimiz mavjud. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling.